Qanday quloqsiz yigitman, bu qimorda jon tikibman, yutganim afsus bo'ldi-ya. Elning ming yillik naqlidir, teng tengi bilan baxtlidir, ammo holim uyatlidir, ahvolim afsus bo'ldi-ya. O'g'il tug'sa agar mendek, ismim qo'yar deb yurgandek, xuddi ustimdan kulgandek, uch bolasi qiz bo'ldi-ya. Bevafo deb hayqirgani, ovozim boru til qani, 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 qani. Azobladi man telbani, man telbani, man telbani, diliga maxsus bo'ldi-ya. Bevafo deb hayqirgani, ovozim boru til qani, qani.